أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهذه الى يوم الدين ثم اما بعد قال الله تعالى ليس بامانيكم ولا أَمَانِيِّ اهل الكتاب من يعمل سوءا يُجِزَ به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا نساء سوره سنين برجيك المشن شوية الله تبارك وتعالى جانت سزلرد خويه خاص لان بن همس اهل كتاب havasi bilan ham emas kim agar bir yomonlik qilsa u bilan jazolanadi va o'ziga ollohdan bo'lak himoyachi yordam beruvchi topolmaydikim mo'min holida solih amallar qilsa ana o'shalargina jannatga kiradilar va ularga zarracha zulm qilinmaydi bugun al ma'arij surasining tafsiridan oxirgi beshinchi bir qism birinchi mavzuyimiz mana shu oyat haqida ya'ni jannat hech kimni xom xayoli bilan emas jannat orzu havas balandparvoz gaplar bilan egallanadigan joy emas va jannat faqat amal bilan egallanadi ya'ni allohni rahmati to'g'ri lekin olloh shu rahmatini amal qilgan odamgagina beradi shuning uchun ham mana o'qigan oyatimizda aytilinyaptiki bu na sizlarni na ahli kitoblarni orzu havasi bilan bo'lmaydi jannat ollohni huzurida mansab yo'q birovni mansabi obro'si uchun roya qilishlik va amal qilgan odamgina jannatga kiradi deyapti mana. kim agar mu'min holida qilsa amalni ham solih amallarni qilsa ana o'sha odamgina jannatga kiradi ularga zarracha zulm qilinmaydi ikkinchi mavzuimiz ollohni istibdol qonuni haqida ya'ni agar dunyoda inson amal qilmasa olloh uni almashtirib qo'yadi amal qiladigan odamlarni olib keladi ya'ni odamzod ollohga kerak emas ollohga odamzod ollohga odamzod kerak emas odamzodga olloh odam ke kerak shuning uchun ham alloh taolo tahdid qilganki agar kim amal qilsa o'ziga yaxshi agar qilmaydigan bo'lsa uni almashtirib tashlaymiz o'rniga olloh taolo amal qiladigan odamlarni olib keladi xuddi shunday qiyomatda ham olloh hammani bugungi holatidan yaxshiroq qilib qayta tirilgizadi bu haqida olloh taolo aytadi va muhammad surasining o'ttiz sakkizinchi oyatida agar sizlar bosh tortsanglar dinga amal qilishlikdan ollohga kerak emassizlar sizlar sizlardan boshqa qavmlarni almashtirib o'rnlaringga olib keladi so'ngra ular sizlarga o'xshagan bo'lmaydilar deydi ikkinchi mavzu ana shu ollohni istibdol almashtirish qonuni haqida uchinchi mavzu ba'zi odamlarga hujjat qoyim qilinsa shundan keyin ham sarkashlik qilsa ularga achinib kuyunmaslik ularni ollohga solib qo'yish qayg'urib rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarini qiynamasliklariga buyruq olloh tomonidan ya'ni tasalli bildiriladi bu haqida olloh taolo aytadi qomar surasining avvalagi oyatlarida bu qur'on yetuk hikmat ya'ni odamlarga hujjatni qoyim qiladigan darajadagi hikmat ogohlantiruvchilar foyda bermayapti bas shuning uchun siz ulardan yuz o'giring o'giringhali chaqiruvchi yomon narsaga chaqiradi qiyomatda ya'ni qattiq azobga chaqiriladilar ular ko'zlari qo'rquvda qabrlaridan chiqib keladilar xuddiki har yoqqa qarab tarqalgan chigirtkalardek chigirtkalar to'dasi qanaqa tarqaladi odamzod qabridan qiyomatda ana shunaqa chiqib keladi deyapti olloh taolo <muhdeine> ila da chaqiruvchiga qarab yugurib chiqib keladilar ya'ni ularni qabridan turgizilgan paytida mahshar maydoniga chaqirilganda çakır chaqiruvchi ovozga qarab beixtiyor oyoqlari yugurib ketaveradi o'sha kunda kofirlar aytadilarki bugun juda og'ir kun deydilar bugun mana shu uch mavzu haqida suhbat qilamiz o'tgan darsda mo'minlarni jannatiy bo'lish sifatlarini gapirdik sakkiz sifat va bunga mo'minun surasidan va furqon surasidan yana ba'zi sifatlarni qo'shdik o'n sifat lag'udan yuz o'girish va nohaq odam o'ldirmaslik sifatlari shulardan keyin olloh mo'minlarni jannatda izzat ikrom qilinishligini xabar qildi ana yani o'shalar jannatda izzat ikrom qilinadigan zotlardir dedi maorij surasining o'ttiz beshinchi oyatida ular jannatda deganda jannat badanga ne'mat jannat badanga ne'mat ya'ni yeydi jasad ichadi shahvatini qondiradi jannatda mukromun bo'lsa ular izzat ikrom qilinadilar jannatda bu ruhga ne'mat chunki ruh yemaydi ruh ichmaydi ruh shahvat qondirmaydi ruh faqatgina uni izzat ikrom qilingandan lazzatlanadi jannatda nozu ne'matlar insonga ham badanga ham ruhga bo'lishligini tushuntirilishliki uchun laki fi jannat deb kifoya kifoyamiadi olloh taolo ular jannatlarda chunki bunda faqatgina badanga ne'mat bo'lib qolardi misol tarzda aytsak bugun millionerlar bor badan istagan noz ne'matini ichida lekin qarasangiz nimasidir kam bo'lib turadi o'zi ham bilmaydi ruh ozuqasiz ruhni lazzati yo'q gohida esa aksini ko'rasiz bir odamlar hech vaqosi yo'q ko'chada yotib qarasangiz yegani ovqati yo'q yashagani boshpanasi yo'q lekin o'zicha uzun o'zi xushchaqchaq qarasangiz mana bu dalilki uni ruhida ozuqa bor aslida mo'min hayotda ana shunaqa bo'ladi endi jannatda bo'lsa ikkala ne'mat ham mo'minga takomil qilib berilinadi mana bu dalilki bizda odamlar o'ylagandek oxirat bu ruhlar olamigina emas ya'ni ruhlar jannatga kiradi ruhi jannatda uchib yuribdi deydi jannat badam bilan ham ruh bilan lazzatlaniladigan joy shuning uchun ham alloh taolo ulayka mukraun ham demadi bunda faqat ruhga bo'lib qolardi ulayiki fi jannat ham demadi bunda faqat jasadga ne'mat bo'lib qolardi ikkalasini ham aytdi ulayiki fi jannati mukrun mana yani, o'shalar jannatlarda izzat ikrom qilinadigan zotlardir dedi tabiiyki bu sifatlar mo'minlarda ekan va jannatlar ularga va'da qilinar ekan bu kofirlarga yoqmasdi chunki yaxshi odam hech qachon o'zi yomon odamga yoqmaydi va hayotda ko'rasiz gohida chiroyli odam xunuk odamga yoqmaydi shu darajada odamzodni tabiatda ana shunaqa xislat bor o'zidan afzal odamni ko'rsa xoh uni xulqida bo'lsin xohki bir uni jismida bo'lsin odatda uni yoqtirmaydi endi agar o'sha o'zidan afzal odamiga bir mukofot va'da qilinsami undan battar kuyib ketadi bu odam ana shu şey uchun ham yuqorida mo'minlarni sakkiz sifatlari pokizalik sifatlari gapirilar ekan va keyin ularga chiroyli mukofotlar va'da qilinar ekan kofirlar bundan kuyib ketar edi rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomonga qarab yugurib kela boshlashardi ular ba'zilari eshitish uchun qiziqqanidan va ba'zilari mazaxaralash uchun va ba'zilari esa raddiya tayyorlash uchun ba'zilari esa hattoki yomonlik qilish uchun rasululloh sallallohu alayhi vasallam tomonga qarab yugura boshladilar alloh taolo keyingi oyatda shuning uchun mavzuni kofirlarga qaratadinima bo'lgan bu kofirlarga siz tomonga qarab ular bo'yin cho'zib yugurib qoldilar muxtein degani mana gohida qo'lingizga bir don olasiz yoki bir qism o't olasizda yovvoyi hayvonni qo'lingizga chaqirasiz ana shunda qarasangiz haligi yovvoyi hayvon sizdan qo'rqib turadida lekin shu o'tni yegisi keladi yoki qo'lingizdagi donni haligi qush yegisi keladi faqat sizdan qo'rqadi yovvoyiu chunki shunda baribir nafsi o'liklik qiladida ko'rasiz oyog'i ikki metr narida tursa ham sekin bo'ynini cho'zadi sizga qaratib ana shuni mutiin deyiladi muhtiy deydi subhanalloh qur'on shunday ajoyib tushuntiradiki kofirlarni ahvolini ularni o'zi hattoki bu narsani his qilmagan lekin ularni shunday tasvirga olib keyin o'ziga qo'yib bersangiz xuddi shu qur'on tafsir qilayotgan qur'on sifatlayotgan holatdaligini o'zlari ham ko'rib guvoh bo'lishadi ular qurondan qo'rqardi ya'ni o'zimizda hozir masalan odamlar haqdan qo'rqadi nimaga qo'rqyapsan haqdan desangiz ba'zilar aytadiki adashib ketishdan qo'rqyapman deydi ba'zilar haq hakt, haqni ortidan kelib chiqayotgan muammolardan qo'rqadi ana shunga o'xshab mushriklar ham qur'onni eshitgisi kelardi xuddiki haligi yovvoyi hayvon yovvoyi qushlar bir qism qo'lingizga don yoki o'tni olsangiz yegisi kelganidek lekin qo'rqib turishardi undan oyoqlari qochar edi boshlari esa qur'on tomonga qarab egilaverardi bu qur'onni ta'sir kuchidan nafaqat qur'onni umuman olganda qiyomatga qadar haqdan shunaqangi ta'sir kuchi bo'ladi odamlarni oyog'i qochsa ham qulog'i o'sha haqqa quloq solgisi keladi alloh taolo qur'onda shuning uchun kofirlar haqida aytadi ulardan sizga quloq solib o'tiradiganlari e bor deydi o'tiribdi hozir eshitib deydi mana kofirlar man deydi yunus surasida keladi bu oyatlar ulardan ba'zilari sizga hozir qarab o'tiribdi deydi tomosha qilib o'tiradi alayhi rau qiziqqanidan mana shunga o'xshash mana qiyomatga qadar haqda ana shunaqangi odamlarga qiziqish bo'ladi haqqa qiziqadi agarcha oyog'i bilan qochib tursa ham haqdan lekin boshi haqqa qarab egilib turadi shuning uchun ana shuni mut deyiladi olloh taolo aytyaptiki nima bo'lgan bu kofirlarga siz tomonga qarab bo'ynini cho'zib qoldi ular yugurib o'ng tomonda chap tomonda guruh guruh bo'lib olib ya'ni sizni eshitib o'tiribdilar ularning har biri jannatu naimga ne'mat jannatiga kirgizilishini istab qoldilarmi ya'ni yuqorida mo'minlarni sifatlari aytilinib ularni jannatiyligi va'da qilinar ekan bular ham tamaa qilib qoldimi endi jannatga kirishga haqiqatdan rasululloh sallo layhi vassallamni oldiga kelgan kofirlar ba'zilar mana shu sifatlarni eshitib qalbida ishonib tursada lekin kibr yo'l qo'ymasdan aytishardiki bu narsalar yolg'on aytaylik haq bo'lgan taqdirda ham o'sha jannatga ular emas biz kiramiz derdi kofirlar alloh taolo bu haqida aytadi aytadikah surasida aytgandek o'zi qiyomat soati bo'ladi deb ham o'ylamayman derdi kofirlar hammasi shunday degan agar aytaylik robbimga qayta tiriltirilsam ham alloh huzurida bundanda yaxshi qaytadigan joyda topaman derdi o'zini o'zi aldardi shunday qilib alloh taolo hozir mana shu oyatda kofirlarni bu tamasini chiqarib qo'yyapti nima ular ham jannat sifatlarini eshitib jannatga kirgilari kelib qoldimi endi kalla shundoq qarasangiz bu tam'ani olloh kesib tashlaydi bekor aytibdilar biz ularni o'zlari bilgan narsadan ya'ni nutfadan yaratdik yo'l bo'lsin ularga jannatga kirishlikka xullas mana shu oyatni muhtiin oyatini birinchi tafsiri rasululloh sollallohu alayhi vasallamni davatlarini eshitishga qiziqib kelayotgan yoki rasululloh sall alayhi vasallamni da'vatlariga raddiya bildirish uchun kelayotgan yoki rasululloh alayhi vasallamni davatlarini ustidan kulish uchun kelayotgan yugurib kelayotgan kofirlar deb tafsir qilinsa bo'ladi bu birinchi tafsir ikkinchi tafsir ham bor oyatda rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan qochaydigan kofirlar bo'yin cho'zib sallallohu alayhi alahivasallamni atrofidan qochay degan yani. chunki qarasangiz bu ikki tafsir bu bir biriga zid emas yuqoridagi misolimizni qarang qo'lingizga bir qism donni olib qushga bersangiz qush shu donni oladiyu qochadi bo'ynini narigi tomonga qaratib cho'zib keyin qochib ketsa ham mayli birpasdan keyin qarasangiz nafsi o'liylik qilib haligi donni yutib bo'lgandan yana sekin kelib bu tomonga bo'ynini cho'zadi yana qo'lingizdan bitta donni oladiyu qochadi bechora u beparosat tushunmaydiki siz mana unga beryapsiz bitta olib qochgan bilan qutulib qololmaydi agar siz uni ushlayman desangiz kofirlarni ham xuddi shu sifat bilan mana shu oyatlarda sifatlangan kelardilar rasululloh sallallohu alayhi i oldilaridan bitta bir gapni eshitardilarda gohida yoqib ketardi jannatga kirgilari kelib qolardi gohida do'zax haqida gapirilsa qo'rqqandan orqa oldiga qaramay qochib qolardilar biri o'nga qarab biri chapga qarab qochib qolardilar degani shu biri o'nga qarab biri to'dasi bir to'dasi chapga qarab qochib qolardilar ikkinchi tafsir ana shunaqa rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan qochaydigan yoki umuman olganda da'vatdan qochaydigan kofirlar haqida buni biz avval tafsir darslarida ham o'tdik alloh taolo oyatda nima bo'lgan ularga eslatmadan qochadilar xuddiki haligi qush donni cho'qlab orqa oldiga qaramay qochgandek xuddiki <kâ> hum ular bir birini hurkitgan eshaklarga o'xshaydilar farrot min arslondan ovchidan qochgan eshaklarga o'xshab qochadilar bu ikkinchi tafsir bo'ladi demak degani nima bo'lgan u kofirlarga siz tomonga qarab boshlarini cho'zib qolibdilaro'ngda bir guruh bo'lib chapda bir guruh bo'lib to'dalashib qolibdilar deganda ikki xil ma'no bor ekan mana birinchisi rasulullohi oldiga kelib to'dalashish rasululloh salllohu alayhi vasallamga qarab bo'yin cho'zib yugurib qolish ikkinchisi rasululloh lalayi valamdan keyi atrofidan qochib bo'yin cho'zib teskari tomonga qarab yugurib qolish unda ham bir guruhi o'ngga bir guruhi chapga qarab qochib qolishlik nisdedi shularni olloh biri qarasang o'ng tomonga qarab qochgan bir qarasang chap tomonga qarab qochgan ayzin to'da to'da bo'lib qochgan yana ayzin nima degani aslida ayzin to'da to'da guruh guruh degani bu so'zni lug'aviy ma'nosiga sunnatdan bir dalil imom muslim rivoyatida keladi abu hurara roziyallohu anhudan hadis rasululloh sollallohu alayhi vasallam ashoblar oldiga chiqsalar sahobalar <himents> halqa halqa bo'lib o'tirgan ekan o'ntasi buyoqda beshtasi buyoqda masjidda ya'ni hammasi o'zlaricha bir guruh guruh bo'lib olgan shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarga qarab mana shu kalimani ishlatganlar mainima bo'ldi men <about> sizlarga qarasam u hammalaring o'zlaringcha guruh guruh bo'lib olganliklaringni ko'ryapman deganlar ana shu sahobalarni hammasi o'zicha tup tu'p bo'lib olganini rasululloh alayhi vasalam zin deb ishlatganlr hammalaring o'zlaringcha guruh guruh bo'lib olibsizlar ya'ni musulmonlar unaqa bo'lmaydi hammasi bir tup davra bo'lib o'tiradi deganlar uchta o'zini tanishi birga beshta o'zi tanishi bilan birga o'ntasi o'zi tanishi bilan birga unaqa bo'lmaydi bo'linish hamma bir davra bo'lib o'tirsin deganlar xullas mana bu hozir oyatda ham shunga o'xshagan kalima ishlatilinyapti kofirlarni qarasangiz hali o'ng tomonda bitta guruh hali chap tomonda bitta guruh izin hammasi o'zicha to'da to'da qanday qilib ular guruh guruhga bo'lingan desangiz yuqorida aytganimdek ba'zisi shu iymon keltirgisi kelib eshitardi lekin qo'rqardi iymon keltirishdan yoki kibr yo'l qo'ymasdi ba'zisi xato topish uchun eshitardi ba'zi rasululloh ustidan kulish uchun eshitardi ba'zilari bo'lsa rasululloh alayhi vasallamga bir yomonlik qilish rejasida eshitardi demak qarang bugun xususan ijtimoiy tarmoqda mana dars qo'yiladi da'vat qo'yiladi inson u kuzatayotgan minglagan odamlarni hammasi meni muxlislarim deb o'ylamasligi kerak alloh qur'onda aytyaptiki hatto rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ham muxlislik uchun emas pismiqlik uchun quloq solayotganlar bo'lgan dushmanlik uchun quloq solaydiganlar bo'lgan va u kishini masxaralash uchun quloq solaydiganlar bo'lgan yoki mana hozirgi aziz zamonda og'zingizdan bir gap chiqib ketishligini kutib turadi keyin shuni olib olib shu bilan sizni ustingizdan kulish malomat qilish badnom qilish uchun kuzatadiganlar bor inson shuning uchun ham mingta odam meni kuzatib o'tiribdi deb mahliyo bo'lmasligi kerak o'ziga o'zi har xil to'p to'p maqsaddagi odamlar bor turli tuman rejadagi odamlar bor sizni eshitayotgan mana shundan ogohlantirdi alloh rasulini in ularni inobatga olib qo'ying ba'zilar sizlarga quloq solyapti hozir ular ba'zilar sizlarni kuzatib o'tiribdi ularni faqat o'zimizmiz biz, biz deb o'ylamang ya'ni deb olloh rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tanbih bergan endi qur'onni uslubu mubog'atasi bor ya'ni pistirmada banoga hujum qilish uslubi hozir mana shu yerda kofirlarga nisbatan shu uslubni qo'llagan qur'on bu uslub shundan iboratki gohida masalan sizni bir dushman kuzatib o'tirganligini bilasiz o'zizni sezmaganlikka olasiz u xotirjam bo'lib qoladi meni sezmadi deydi shunda siz gap asnosida banogoh birdan gapni haligi odamga tegirib yuborasiz hozir o'tiribdi <laughs> man eshitib ba'zilar bizni deysiz yoki e mana hozir qarab <laughs> o'tiribdi ba'zilar bizga deysiz u o'ylagandiki siz bexabarsiz uni kirdikoridan siz o'zingizni kirdik shunday tutasiz boshida keyin to'satdan unga hujum qilib yuborasiz gap asnosida ana shu uslubil mubog'ota deydi dey. to'satdan bostirib hujum qilish qur'on kofirlarga ana shunday hujum qilgan ular o'zlaricha tashqarida turib rasululloh ba'zilari eshitib ba'zilari kuzatib o'tiribdi xuddiki qur'on yoki rasululloh salllohu alayhi vasallam ularni bilgani yo'q shunday mo'minlar haqida gapirib kelyaptida oyat mo'minlarni jannatdaligi haqida gapirdida to'satdan o'qni nishonni ularga qaratib yubordi bu ularga o'qdek tegardiyapti mana nima balo bo'lgan bu kofirlarga siz tomonga qarab yugurib qoldilar o'ng tomonda bir guruhi chap tomonda bir guruhi to'da to'da bo'lib oldilar hatto ularni qalbidagi kechinmalarigacha xabar qilib qo'yyapti qur'on olloh g'ofilmasligini ko'rsatish uchun uchunularni har birlari shu sifatlanayotgan jannat naimlarga kirgizilishligi tama qilib qoldimi qalbdagi hislat tama shungacha xabar qilyapti bu ularni o'ylab ish qilishlikka targ'ib qilishlik edi bu qo'rqitish edi sizlarni ichlaringdagi tamagacha olloh bilib turibdi manaana shunday qilib o'ng tomondan bir guruh chap tomondan bir guruh bo'lib rasuluoh atrofida to'dala ya'ni buni sodda qilib aytsak biri bog'dan kelsa biri tog'dan kelardi kofirlar bir rasululloh ni eshitib turib sehrgar deb baho bersa birlar eshitib turib majnundir dedi yana birlari eshitib turib shoir dedi mana shu izin degani ya'ni, yani guruh guruhga bo'linib ketyaptilar tahlilda rasululloh alayhi vasallamga baho berishlikda ahli sunna val jamoani xususiyatlaridan biri ahli bidatlar ahli sunnaga tarifda ittifoq it it qil olmasligi shuni bilib oling ular tarifda qarama qarshi ta'riflar berishligi ahli sunnaga mana shu ahli sunnani alomati bo'ladi misol tarzida aytsak murjiylar ahli sunnani havorij deydi endi o'z navbatida havorijlar murjiyni ahli sunnani murjiy degani mana shu biri o'ngdan kelsa biri chapdan keladi biri bog'dan kelsa biri tog'dan keladi bu qadimdan haq ahliga berilngan ana shunaqa qarama qarshi tariflar mana hozir <murjilar> rasululloha ular biri o'ngdan biri chapdan kelib ta'rif berishini qarang biri majnun desa biri sehrgar deydi bu bir biriga teskari ta'riflar qanday qilib majnun odam sehrgar bo'ladi chunki majnun o'zi sehrlangan bo'ladi sehrgar emas u majnun jin urgan bo'ladi jin urguzuvchi emas yoki biri shoir deydi aslida majnun qanday shoir bo'ladi shoir bo'lish uchun juda kuchlik fahm farosat kerak mana shu biri bog'dan biri tog'dan kelishligi ular o'ngdan chapdan kelishligi xuddi shundek masalan ollohni ism sifatlari borasida qarasangiz ahli sunnani ahli bidatlar ana shunaqa qarama qarshi ta'riflar bilan ta'rif berishadi tavilchilar ahli sunnani mushabbiha deydi Allohni mahluqqa o'xshatadi bular deb gapiradi endi o'z navbatida Allohni o'sha maxluqqa o'xsishtadigan haqiqiy mushabbihalar bo'lsa ahli sunnani muavvilalar yoki muattilalar deb tuhmat qiladi bular tavil qiladi Alloh sifatlarini bir bog'dan keladi bir tog'dan keladi yoki qadar sohasida qarang ahli sunna va jamoani e'tiqodi qadar sohasida bandani ham fe'li bor alloh azu vajalla esa o'shani yaratadi va shunga keyin mukofot yoki jazo beradi deb e'tiqod qilinadi endi banda majbur deydigan jabariyalar keladida ahli sunnani qadariylikda ayblaydi endi taqdir yo'q degan qadariylar keladida ahli sunnani jabariylikda ayblaydi qarama qarshi ta'riflarvaismazin o'ng tomonda bir guruhi bor chap tomonda bir guruhi bor egasi ikki tomondan turib olib ahli sunnaga ana shunaqangi tuhmat qiladi hozirgacha bu narsa davom etyapti ani yamin va bir o'ngdan bir chapdan kelib har xil baho berish mana bu narsa bu bizni so'zimiz emas imom lolioi rahmaulloh usul e'tiqod ahli sunna val jamoa kitoblarida abu xotim roziy va abu zura rohimaullohlardan mana shu tariflarni keltirganlar bu ulamolar ming yil bir ming ikki yuz yil avval o'tgan ulamolar haqiqiy salaf solihlar ya'ni mana shular aytganki ahli sunnani qanday taniysan har xil firqalar ichida desa ahli sunnani o'sha har xil firqalar har xil qarama qarshi ta'riflar berishligidan taniysan degan misol tarzda aytadilar zanadiqo tarzida zindiqlar alomati zindiq degani di ki dinga kirib keyin dinni har xil bo'lmag'ur tavillar bilan tavil qilib buzganlar degani murtadlar o'shalarning alomati shuki ular ahli sunnaga hashaviy deb ta'rif beradi hashaviy degani juda yuzaki oluvchilar sayoz oluvchilar hamma narsani fikri sayozlar deb ta'rif beradi ahli sunna val jamoa qur'on sunnatni masalan zohirga amal qilsa ular ahli sunnani hashaviy deydi endi jahmiylarning alomati bo'lsa ahli sunnani ular mushabbiha deydi ya'ni ollohni maxluqqa o'xshashtadi bularni deb tuhmat qiladi ahli sunnaga qadariylar alomati ahli sunnani mujbiro deydi ular jabariy deydi mana yuqorida aytganimizdek o'z navbatida aksi ham endi yani jabariylar ahli sunnani qadariy deydi murjiyalar alomati ahli sunnani muxolifa deydi muxolifa degani ana shu havorij degani murjiyalar alomati shunday masalan hammaga xilof qiladi bular il yurtga xilof qiladi amirga xilof qiladi deb ahli sunnani muxolifa deb nomlaydi murjiylar hammaga teskari gapiradi bular kim nima desa shunga teskari chiqib turadi deydi bu murjiyalar alomati rofiziylar alomati bo'lsa ahli sunnani nosibiy deydi ular nosibiy degani ali roziyallohu anhuni yomon ko'ruvchi bir toifa bo'lgan bu bir zamonlarda rofiziylar ya'ni shiyalar ali roziyallohu anhuni haqida g'ulum ketsa ular uni mutlaqo aksini qilib ali roziyallohu anhuni yomon ko'rgan moviy roziyallohu anhu tarafkashi bo'lgan ular endi shiyalar ahli sunnani har doim ana shunaqa deb tuhmat qiladi nosibiy deb aslida ahli sunna hech qachon nosibiy bo'lib ali roziyallohu anhuni yomon ko'rmaydilar lekin mana yuqorida aytganimizdek har qanday ahli biddatni alomatlari aniyamin vanin biri o'ngdan kelsa biri chapdan kelishligi biri bog'dan kelsa biri tog'dan kelishligi ahli sunnaga ana shunaqa tuhmatlarni qilishi biri havorij deydi biri mu'rjiy deydi mana bu tuhmatlar aslida hammasi rasululloh salllu alayhi vasallamga qilingan kofirlar biri o'ngdan biri chapdan kelardi demak ulamolar bir ming ikki yuz yil avval aytgan tariflar qarasangiz hozirgacha bor hozirgacha yaqin yaqingacha shu kecha kunduzni ham ko'ryapsiz mana qarang ahli sunnaman degan odamlari chiqib har xil ana shunaqangi nomlar bilan aplashadi xavorij deydi xavoriji chiqib de murjiy deydi ashariysi chiqib de hashaviy deydi motrudiylari chiqib al sunnava jamoadagi odamlarni hashaviy deb tuhmat qiladi va mushabbihalari chiqib bo'lsa ularni yoki boshqacha um, muxolifa deb tuhmat qiladi har xil bir biriga qarama qarshi ani imin va ani shimal bo'lgan tariflarni topasiz mana bularni guruhini <imkimi> sanog'i <sanağı> yo'q shuning <Çünki> uchun <imkimi> ham olloh taolo mana manazin degan to'p to'p jamoatlar haqni qarshisida keyingi oyatda olloh taolo aytadi ayat, ayat endi o'sha to'p to'p kofirlar hammasi jannatun naimga kirgizilishlikka tamaa qilib qoldimi ular kalla bekor biz ularni o'zlari bilgan narsadan ya'niki mani nutfadan yaratdik biz o'tgan darslarda zikr qildik jannatga odam ham kirmaydi jannatga mo'min kiradi jannatga inson ham kirmaydi inson insoniyligi bilan u ziyonda olloh oyatda aytgandek innal insana lafi insn degan inson ziyonda jahannamga ketadi ya'ni yoki mana al mali surasida ham aytilindi inson shoshqaloq ana shunaqa u jahannamga ketadi shoshqaloqligi bilan illo namozxonlargina undan mustasno dedi va ularni keyin sakkiz sifatini sanab berdi mana endi inson inson holatida ham jannatga kiraolmas ekan agar shu mo'minlik sifatlarini shakllantirmasa u hali nutfa holatida batariqa alo jannatga kirmaydi nutfa holatida batariqaalo jannatga kirmaydi shuning uchun ham hozir kofirlar o'zlaricha o'zlarini katta olib o'zlariga o'zlari mahliyo bo'lib ha biz jannatga kirib ketamiz hali qiyomat bo'lsa ham farazan tasavvur qilaylik o'zi bo'lmaydi lekin bo'lgan taqdirda ham biz jannatga kiramiz deb katta ketgan paytlarida olloh ularni popugini pasaytiryapti hali sizlar nutasizlar qayrdan jannatga kirishga tama qilib qoldinglar bekor aytibdilar jannatga nutfa tugul odam kirmaydi nutfa odamga aylansa ham kirmaydi u odam bo'lsang ham hali odam bo'lganingdan keyin hali sen mo'min bo'lishing kerak ana shunda jannatga kirasan hali sen nutfasan deyapti axir sen biz sizlarni o'zlaring bilgan narsadan yaratganmiz ya'niki nutfadan o'zimizda aytgandek tuya hammomni orzu qilibdi deydi tuya ya'ni sahroda yashaydigan hayvon bechoraga yo'l bo'lsin u hammomga kirish yuvinib taranish qachon bo'lsa chang bosib yuradi u xuddi shunga o'xshash balki bundanda battarroq desak ham bo'ladi kofirlar jannatga kirishni tama qilib qolsa olloh ularni shunday tamasini qirqib tashlayapti mana tuya hammomni orzu qilgandek undan ham battar gap bu chunki tuya bechorani ham kimdir rahmi kelib olib shuni ham bir hammomga kirgizaylik yuvintiraylik deyishligi mumkin lekin bu nutfalarni ya'ni mushriklarni yoki beamal kofirlarni u hali odam bo'lsa ham jannatga kirgizilmaydi ular to mo'min bo'lmaguncha tuya demak hammomga ki kirishi mumkin lekin beamal kofir jannatga kirmaydi shuni bilib oling shuning uchun ham alloh taolo oyatda ular tuya ignani teshigidan o'tmaguncha jannatga kirmaydilar degan jamalu fi al khiyat tuya ignani teshigidan o'tmaguncha u jannatga kirmaydi ular degan yani. bu bo'lishi mumkin mas narsa ya'ni shuning uchun ham aytyapmiz tuya hammomga kirishi mumkin kimdir rahmi kelib uni olib ok kirishligi mumkin lokin hech qachon kofirga hech kimni rahmi kelib uni jannatga olib kirmaydi ana shu uchun bularni tam'asini olloh kesib tashladi ularni hali sizlar inson bo'lolganlaring ham yo'q deyapti sizlar maniysizlar hali sizlarni biz ana shu o'zlaring bilgan narsadan ya'niki manidan yaratganmiz deyapti nima uchun bunaqangi katta bir ularga hozir haqorat chunki bu kibrga ketgan odamni mana shunday popugini pasaytirish kerak bo'ladi rasululloh hadisda aytganlaridekdeganlar maddohlarni si, yuziga si, tuproq sepinglar ya'ni o'zi tuproqdan yaralganini his qilsin og'z burniga bir chang kirsin o'ziga kelib qoladi deganlar maddohlar nimaga yan o'zing uncha katta olasan tuproqkusan axir xuddi shunday o'zini katta olib hech qanday amalsiz hech qanday olloh yo'lida xizmatsiz jannatga kirishlikni umid qilib qo'ygan odamga ham o'zini asl kimligini eslatib qo'ylin sen o'zing bilgan narsasan aslida ya'ni nanisan mo'min bo'lishlik uchun i <imle> fi uchun jannatda izzat ikrom qilinish uchun olloh yuqorida sakkizta sifatni mo'minlarga sanadi namoz undan keyin sadaqot undan keyin qiyomatni tasdiqlash undan keyin ollohdan doim qo'rqib yurish yurganda ham turganda ham avratlarni haromdan saqlash omonat ahdlarga rioya qilish guvohlikni olloh uchun ado qilish namozni hushu -uh bilan o'qish a e shuncha sifatlarni qilgandan keyin mo'min qiynalib jannatga kirar ekanda endi ular dunyoda hamma maishatni qilib ular haromni harom demaydi halolni halol demaydi yana jannatga kirib ketar ekan bu ertaga ki bu qanaqa adolatsizlik bo'ladi unda mo'min shuncha qiynalib kirsada beamal odam shunday amalsiz jannatga kirib ketsa bu qanaqa gap bo'ladi shuning uchun ham endi hozir mana inson bunaqangi insoniyligi bilan jannatga ki kirmaydi desangiz hozir odamlar chiqadi e sen qayerdan bilasan kim jannatga ki kirishligini deydi mana shu olloh biladi olloh bilgani uchun aytyapti deyish kerak haqiqatdan biz bilmaymiz lekin olloh ulayki fi jannati mukramun bo'lishi uchun sakkizta sifatni zikr qildi uni birontasi topilmasdan sen nimaga tamaa qilyapsan jannatga kirishlikka yana oyatga qarasak ajoyib bir nuqta bor endi ularning har biri jannati naimga kirgizilinishni tamaa qilib qolindilarmi ya'ni jannatga yani, ki kirish emas kirgizilish mana bu dalilki jannat bunday eshiklari ochib qo'yilgan kim qattiqroq yugursa kirib ketib qoladigan joy emas bu olloh jannatga ki kirgizish kerak insonni qiyomatda bo'lmasam qiyomatda masalan oldimizda jannati eshigi ochiq turibdi va jahannamni eshigi ochiq turibdi kim yaxshiroq yugursa jiddiyroq harakat qilsa kirib ketib qoladigan joy emas u insonni kuchi <laughs> yetmaydigan kirishligiga umuman toqati yo'q joy olloh olib <laughs> <alp> kiradi insonni xuddiki bugungi kunda qarasangiz <laughs> mana <laughs> <laughs> inson koinotga chiqishligi uchun insoniyligi bilan koinotga chiqa olmaydi bu gapni yaxshi tushuning mana inson insoniyligi bilan jannatga kirmaydi degan gapni misoli inson insoniyligi bilan koinotga chiqaolmaydi degan gapga o'xshaydi rostdan inson insoniyligi bilan koinotga chiqish nari tursin qushga o'xshab bir yuz metr balandlik ucholmaydi ham insoniyligi bilan nima bilan ucha oladi nima bilan koinotga chiqa oladi tashqi bir kuchlar kerak unga qushga o'xshab uchishligi uchun qanoti kerak yoki bugungi kunda mana samolyotlardagidek unga dvigatel kerak boshqa shunaqa asbob uskunalar kerak xuddi shunday koinotga ko'tarilishligi uchun ham insonga juda katta kuch kerak reaktiv kuchlar raketa kerak kosmik kemalar kerak ana shu bilangina koinotga chiqa oladi inson insoniyligi bilan chiqa olmaydi qancha qo'shimcha o'ziga hislatlar hosil qilish kerak ana shunda bu qo'shimcha xislatlar insonni koinotga ko'taradi yuqoridagi gapni kim tushunmoqchi bo'lsa inson insoniyligi bilan jannatga kira olmaydi deganini xuddi mana shu misolda tushunsin mana demak jannatga kirish uchun ham biz odambimizmi odam bo'lsak bo'ldi jannatga kirib ketamiz emas hatto yaxshi odam bo'lsak ham jannatga kira olmaymiz iymoniy xislatlar bo'lmasa yuqorida zikr qilingan sakkiz sifatlar o'shalarsiz jannatga kirib bo'lmaydi bo'lmasam inson manidan yaratilingan mani esa tuproqdan yaratilingan va ana shu tuproqqa qaytadi shu tuproqlikcha qolib ketadi mani jannatga kirmaydi shuni bilib oling rasululloh salllohu alayhi vasallam hadisda aytganlar la mai mani va jannatda erkak mani ham yo'q deganlar ayol mani ham yo'q deganlar ya'ni urug' yo'q jannatda de. inson demak maniymi ma'niy holda hech qachon jannatga kirmaydi agar u maniyligidan chiqib inson bo'lsa insonligidan chiqib mo'min bo'lsa mo'minlik sifatlarini shakllantirsagina keyin jannatga kiradi bo'lmasam u o'zini o'zi aldagani qoladi xolos odam misol tarzida aytamiz bugun koinotga bir safar qilib kelish sayohat necha pul bil turadi bilasizmi nasa rusiya rus, rus, bilan hamkorligi bor koinotga sayohatni yo'lga qo'yishgan millionerlar koinotga chiqishadi rostdan ham agar sog'liqni ko'tarsa o'shanda ham bir inson koinotga chiqib yer orbitasida ya'ni koinotga chiqib ham haligi marsga ketib yoki o'zga sayyoralarga ketib qolmaydi yer orbitasida vaznsizlik holatida kosmik kemada bir necha soat aylanib yerga qaytib tushadi keyin yana ana shu sayohat bir kishiga yetmish besh million dollar turadi bu raqamni siz tasavvur qiling yetmish besh million dollar bir koinotga chiqib sayohat qilib kelasiz aylanib endi koinotga u ko'ylak ishton bilan chiqib ketavermaydi odam u koinotda insonni kiyimi maxsus kiyimi bor skafandrlar ya'ni kosmonavtlar kiyadigan kostyum shimlari bor kosmik kiyimlar ya'ni o'shansiz koinotga chiqib bo'lmaydi mana shu kiyim necha turadi bilasizmi u, u yuqoridagi yetmish besh million dollar faqat chiptangiz u borib kelishlikka bu kiyimini olishlingiz kerak uning kiyimi ya'ni o'sha bitta skafandrni narxi insonga o'n bir million dollar turadi bitta inson boshiga o'n bir million dollar bir bosh kiyim uni kiyib chiqasiz va qaytib tushasiz endi sizga savol qarang bir koinotga chiqish shuncha xarajat ekan yani yuz million dollarga yaqinlashyapti endi bu olloh sizni ana shu yerdan yaralgan nutfani ya'ni jannatga kirgizaman degan jannatga bu jannat yerni atrofidagi orbitada emas yoki quyosh sistemasida ham emas yoki somon yo'li galaktikasida ham emas bu jannat yetti osmonni tashqarisida arshni tagida tasavvur <laughs> qilyapsizmi siz qancha joyni kesib o'tishligingiz kerak endi olloh sizdan yetmish besh million dollar talab qilmagan lekin sizdan bor <laughs> yo'g'i ana shu odamiylikdan mo'minlikka chiq men seni jannatga kirgizaman degan ana shu <laughs> ulayka fi jannati safidan bo'lasan jannatda izzat ikrom qilinadiganlar safidan sen o'zingcha kirib ketolmaysan jannatga xuddiki kosmosga bugun mana o'zingcha chiqib ketaolmaganingdek endi qarang o'zigiz bir insof bilan ayting bugungi kunda o'sha nasa tashkilotiga bir dehqon borsa yoki bir qo'yboqar odam borsada ko'ksiga urib mana bu yerda bo'lishi kerak mana bu yerda men ham chiqaman koinotga desa ha yaxshi deb uni koinotga emas jinnixonaga olib ketishadi yo'q mana bu yerda bo'lishi kerak deyversa aylanib o'rgili sizni oldingizga kelib mana bu yerda qalda bo'lishi kerak hammasi bo'ladi ana shu yerda bo'lsa deversa sizni jinnixonaga olib ketishadi to'g'rimi endi yetti osmon ustidan jannatga kirgizilishdi hech amalsiz mana bu yerda bo'lishi kerak deb ko'ksiga uravergan odam ko'ryapsizmi qanaqangi jinni odam bo'ladi inson aql qilib ko'rishligi kerak nimaga biz dunyoviy narsalarda hech narsadan hech narsa o'ziga o'zi bo'lib ketavermaydi deymizda oxirat masalalarida xuddiki hamma narsa o'zidan o'zi bo'lib ketaveradi deb o'ylaymiz bugun qo'yboqar narsaga borib mana yerda bo'lishi kerak deb kosmosga chiqib keta oladimi bir tiyin bermasdan turib o'zidan o'zi hech narsa bo'lmaydi deyiladi nimaga oxiratda o'zidan o'zi bo'lishi kerak siz hech qanday mana mo'minlik sifatlarini shakllantirmasdan turib odam jannatga kirib ketar ekan kalla degan olloh shuning uchun bekor aytibsizlar axir sizlar nutasizlar hali nutfaga yo'l bo'lsin jannatga kirishga a nutfa koinotga ham chiqolmaydi o'zidan o'zi inson koinotga ham chiqaolmaydi o'zidan o'zi uni ustiga bugun o'sha yuz million dollar berib koinotga chiqayotgan odamga hech kim hayotiga kafolat bermaydi yuriy gagaringa o'xshab ehtimol chiqayotganda portlab yo'q bo'lib ketishigi mumkin hech kim sizga hayotingizga kafolat bermaydi shunga tilxat olishadi sizdan rozi bo'l o'lib qolsang agar deydi rozi bo'lasiz olloh sizni abadiy jannatga kirgizaman degan u yerdan qaytib chiqmaysan degan qolasan o'sha yerda abadul abad ne'mat ichida ustiga bugun koinotga chiqsangiz o'sha orbitada yurgan paytingizda hech kim sizga haligi samolyotda uchganingizda ovqatlar olib kelgan kelganaaqa ovqatlar olib kelmaydi yudagi kosmonavtlar ham ozuqa ovqat bilan emas asosan dori darmon bilan kun kechiradi chunki har bir kilogramm kosmosga olib chiqilinadigan u juda katta xarajat talab qiladi sizga qozon tovoq qilib ko' ko'tarib koinotga olib ketilmaydi ovqatlar olloh sizga jannatda ko'z ko'rmagan quloq eshitmagan odamzod xayoliga kelmagan nozu ne'mat boshqa narsa hamma narsa bu hayot degan endi qanday qilib bu mana yerda bo'lishi kerak deb erishib bo'ladi u jannatga yoki yuqorida aytganimizdek o'n bir şey million dollarlik skifander talab qilmagan olloh sizdan koinotda kiyiladigan ya'ni kiyim jannatga kirishlik uchun alloh taolo Allah arab surasida aytgandek aytgandekn qarang mana taqvo libosi eng yaxshisi ana shu senga degan shuni kiygin taqvo libosini ana shu o'n bir million dollarlik skifanderingdan yaxshi shu seni ana shu taqvo libosi bilan qanday qilib deysan shu yetti osmonni ichidan olloh sikfandrsiz ham jannatga olib chiqib ketadi bugun o'n bir million dollar to'lab bitta sikfandr olasan keyin shu bilan bir ikki soat koinotda yurasan yani shu bilan yerga qaytib tushasan bo'ldi boshqa hech narsa yaramaydi u kiyiming lekin olloh seni hech qanday ana shunaqangi qimmatbaho kiyimlarsiz yetti osmon ichidan jannatga olib chiqib ketadi zalika min ayatillah degan shuning uchun ham shu oyatning davomida mana bu ollohni oyatlaridan laallahumzun eslatma olishliklari uchun taqvo qanaqangi libos endi tasavvur qilyapsizmi mana qanaqangi qimmatbaho bir libos ana shu libosni kiymasdan turib jannatga kirib bo'lmaydi skafandr kiymasdan turib koinotga chiqib bo'lmaganiedekmana mana yerda bo'lish kerak mana yerda deb koinotga chiqaman degan odam mana yerda deb yonib ketadi koinotda xuddi shunday mana a yrda kerak deb amal qilmasdan jannatga kiraman degan odam ertaga jahannamda yonib ketadi bu ollohni qonunlari bir xil yani hech inson dunyoda hamma narsa bir narsaga bog'langan deb e'tiqod qilsa endi oxiratda oh o'zidan o'zi uz bo'lib ketaveradi deb o'ylamasligi kerak endi yana bir qiziq joyi oyatda deganda biz ularni o'zlari bilgan narsalardan yaratdik deganda olloh taolo manini ochiq aytmadi bekorni aytib ular jannatga kiraman deb tama qilib axir biz ularni o'zlari bilgan narsadan yaratganmiz dedi lekin o'sha mani demadi nimaga chunki insonga qarab sen manisan deyish asli shu nazarda tutilyapti to'g'ri lekin shuni ochiq unga qarab sen maniysan deyish xususan bir odam bilan tortishib turganingda tortishib turganingizda shunday desangiz bu uni nafsonyatiga ki tegib ketadi gohida asosiy mavzu qolib ketadida siz bilan shu masalada torthib ketadi endi hozir kofirlar bilan qur'on o'rtasidagi asosiy janjal nima edi jannatga kim kirishligi edi to'g'rimi men kiraman sen kirasan qilib yotilgandi endi agarda hozir shu yerda ularni qur'on sen asli o'zing maniysan desa asosiy bahs ana shu jannatga ki kim kirishligi qolib ketadida sen kimni mani deyapsan bu bilan janjallashib ketadi keyin yani. xususan aytamizku insonni haligi burchakka qisilganda ilingan bir uslubdan o'sha yerdan chiqib ketishni istaydi xuddiki kalamushni burchakka qilsangiz har tomonga o'zini urgandek shuning uchun ham bahsda inson raqibini umuman mana shunaqa holga o'tishligiga imkon bermasligi kerak asosiy bahsda uni siz yengib qo'yayotgan paytingizda u sizdan qochishni istaydi qayerdan turib bo'lsa ham qochishni istaydi cho'kayotgan odam cho'kka osiladi ana shu paytda siz hech qachon uni mavzudan qochib ketishligiga imkon bermang agar qur'on hozir ularni mana ha, biz maniydan yaratdik senlarni desa ularni shundan yopishib olib jahli chiqib kimni sen mani deyapsan deb asosiy mavzudan shu bilan keyin bahona qilib qochib qolishligi mumkin edi ana shunga imkon bermadi ha o'zlaring bilgan narsadan yaratdik dedi o'zlari bilgan narsa hamma biladi u nima mani aslida boshqa o'rinlarda ochiq aytgan olloh insonni masalan torix surasidainson otilib chiqadigan suvdan yaratilingan degan yoki boshqa oyatlarda olloh taolo min nutfa insonni nutfadan yaratdik degan bunga qur'onda ochiq aytilingan o'rinlar ko'p lekin u umumiy bahslarda bo'lgan umumiy mavzularda lekin xos jannat jannatga ki kim kirishligi masalalarida shuning uchun ham hozir ochiq mani deb gapirmadi balki o'zlaring bilgan o'sha narsadan dedi bu juda judayam katta bir insonni da'vatda siyosatni o'rgatadi da. hech qachon raqibga uni qochishligiga imkon beradigan usubda gapirmaslik kerak xullas ularni mana asli nimadan yaratilnganligiga qur'on ishora qilib qo'ydi inson o'zligini tanisa kibr qilmaydi hech qachon qachon inson kibr qilsa o'zligini yo'qotib qo'ygan tanimay qo'ygan esdan chiqargan bo'ladi rivoyatda keladi siyar alam nubala kitoblarida keltirganlar imom zahabiy rah mutorif ibn ibn abdullahrhmulloh bir kuni o'tirsalar oldilaridan muhallab ibn abi sufro degan bir odam o'tib qolgan haligi odam dabdaba bilan qavat qavat qilib kiyinib olgan ipak paxta kiyimlarni kiyib olgan va yurganda ham dabdaba bilan dimoq bilan yurib ketyapti o'ziga o'zi mahliyo mana nutfaligini unutib qo'ygan inson o'zini bir narsaman deb o'ylaydida aslida yigirma yil ellik yil oltmish yil avvalgi holiga qarasak nutfa bo'lamiz ana shunday qilib unutib qo'yib o'zini kimligini dabdaba bilan ketayotgan bo'lgan yuqoridagi muhallab degan odam shunda ibn abdullah haligi odamga qarab ey ollohning bandasi bunaqangi yurishlikni olloh yomon ko'radi deganlar ya'ni g'u'd deyib manmansirab yerni tepib tepib dumog'ni osmonga ko'tarib yurish olloh bunaqa yurishlikni yomon ko'radi shunda haligi odam aytganki atarifuni yani, yani, sen axir meni taniyapsanmi degan ya'ni men kimman boyvachcha badavlat odam bo'lganda u sen nima meni shunaqa yurishga nohaq deb bilasanmi qarang o'ylayaptiki badalat bo'lsa mansabdor bo'lsa shunaqa yursa joiz deb o'ylayapti shunda ibn abdulla unga aytganlar naam va anta tahmilul deganlar seni yaxshi taniyman kimligingni men sen avvaling sassiq bir nutfasan deganlar oxiring isqirt bir murdasan deganlar va shuni orasida bo'lsa ichingda axlat ko'tarib yurgan bir qopsan deganlar rostdan odamni bori <laughs> shu avvalimizga qarasak sassiq nutfa oxirimizga qarasak ham xuddi shunday sassiq bir qop axlatga aylanadi odam o'lgandan keyin chirib illo alloh rahm qilgan zotlar chirmaydi va uni o'rtasida odam qopga o'xshab ichida axlat ko'tarib yuradi har lahza insonni ichida axlat bor to'g'rimi istisnosiz shuning uchun odam o'lgandan ichidan axlat chiqib ketadi har lahza unamni ichida axlat bor bavli bor va katta hojati bor odam ichida ko'tarib yuribdi qopga o'xshab shuni endi inson nimasiga kibr qiladi avvalimiz jirkanch bo'lsa oxirimiz jirkanch bo'lsa o'rtamiz ham jirkanch bo'lsa o'rtadagi hayotimiz ham nimaga odam kibr qiladi o'zini kimligini unutadi va uni ustiga o'zi yaralishimizga qarasak ham nutfadan yaralganmiz nutfa nima o'zi erkak kishini siydik yo'lidan chiqib keladi to'g'ri insonni ichida yaralishi siydik yo'lidan yaralmaydi lekin oxir oqibat yo'l tutashadi endi onani qorniga bachadonga tushihlik uchun ham iloji yo'q o'sha siydik yo'llariga tegmasdan o'tmaydi endi u homila bo'lgandan keyin undanda qizig'i to'qqiz oy hayz bilan ozuqalanib katta bo'ladi odam hayz buni hech kim inkor qilmaydi bugungi kunda tabobat ham chaqaloqni ozuqasi hayz ham unga ozuqa bo'ladi hayz qoni ham endi yana o'shanaqa najosat yo'liga tegib qaytib tushib keladi undanda qizig'i qaytib tushib kelgandan keyin ham to ovqat yeydigan vaqtga qadar ikki yoshga qadar uni ozuqasi bo'lgan sut shu top toza sut deb o'ylaymiz asli esa alloh taolo oyatda aytganidekbaa sut nimadan kelib chiqadi axlat va qondan kelib chiqadi labanan xolisan olloh oyatda aytgandek sut nimadan insonni ichidagi axlat fars degani ya'ni hazm bo'lgan ovqat axlatda u yani hazm bo'lgandan keyin ovqat axlatga aylanadi va dam ayol kishini ichidagi qonlar ana shundan sut ajrab chiqadi inson demak turgan turmushi qarasak bir xunuk narsa <laughs> nimasiga ki kibr qiladi odam <laughs> endi sutdan ajralgandan keyin ham ovqatga o'tdim desa ham asli shu ovqatni qarang mana uch kun bir joyga selefanga solib qo'ying akrom akuul hojatxondagi axlatdan farqi qolmay ketadi undan battar sasiydi uch kun bir joyda qolib ketsin selefanga bog'lanib hatto non qarang mana shunday inson gohida och qolganda hidi qanday tomog'ini qit qilaydigan bir ne'mat yoki go'sht inson och qolganda bunday pishirsang qanday shirin hid keladi lekin ana shuni bir sarafanga solib qo'ying uch kun uch kundan gün. keyin ko'rasiz nimaligini inson turgan turmushi demak ana shunaqangi axlatlar ichida yashayotgan maxluq aslida nimaga kibr qiladi olloh aytyaptiki shuning uchun ham kofirlarga sizlar ana shu u o'zlaring bilgan narsasizlar o'zlaring bilgan narsadan sizlar jannatga kirishlikni umid qilyapsizlarmi hali bekor aytibsizlar jannatga unaqangi isqirt sur'atda kirib bo'lmaydi jannatga yer maxluqi holatida kirib bo'lmaydi jannatga maloyikalik bilan kirilinadi ya'ni maloyikalik sifatlarini shakllantirish bilan kirilinadi chunki inson yer maxluqi mayli farishta bo'lib ketmaysiz lekin qisman o'zizda mujassam qilishingiz kerak o'sha maloyikalik sifatlarini imom ahmad mustatlarida busiib jahash roziyallohu anhudan hadis keladi raululloh sollallohu alayhikaftlariga tuf deb tufurdilar bir kun rasululloh sallallohu alayhi vasallam so'ngra shu kaftlaridagi tupuklariga barmoqlarini qo'ydilar bu rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarga haqiqat bilan ma'rifatni tushuntirib berishliklaridan edi ya'ni ilmiy narsani hissiy narsaga aylantirib tushuntirib berish uchun rasululloh salloh alayhi vsallam ta'sirli bo'lishligi uchun ana shunaqa fe'l bilan bir voqealarni misol qilib ko'rsatib beradilar tuf dedilar kaftlariga tupuklariga keyin qo'llarini qo'ydilar ya'ni tabiiyki bunday qo'lingizni qo'yganda cho'ziladi tupuk keyin rasululloh salllohu alayhi vassallam aytganlar sahobalarga qarab qol allohu az va alloh az vaaa aytgan tajizuni ey odam bolasi men seni mana shundan yaratganman ya'ni ana shu shilimshiq narsa nutfadan rasululloh <laughs> ayhi allam h tupyuklaridan shuni masal qilmoqchi edilar anna annat sen meni qanday ojiz qoldirasan ya'ni mana qo'lingizdagi tupuk qanday sizni ojiz qoldira oladi u shilimshiq xohlasangiz shunday majag'lab tashlaysiz uni surib tashlaysiz to'g'rimi olloh aziza vajallani qo'lida inson qanaqaligini tushuntirib beryaptilar rasululloh <laughs> salllohu alayhi vasallam ey odam bolasi nima qila olasan وزين ما شو خد نرسه سن برشة مش نرسه سين منو خد أوجز خالد راسن وقد خلقتك من مثل هذه ما نشوفه ما نشوفه مثل ذيك نرسه دان سين يرد كمان حتى إذا سويتك وعدلتك مشيت بين بردين وللأرض منك وئيد فجمعت ومنعت حتى إذا بلغت التراقي قلت أتصدق وأن أمان الصدقة. خاطر اون کی میشه نانوشش نمیشه نطفه خالات دان bus butun tep tekis odam holatiga keltirsam sen endi ikki qat chopon o'rtasida yurib yerga og'irligingni tashlab yurib qolding ya'ni bu oyoqni yerda tepib tip, ya'ni mammanlik bilan yurishlikdan kinoya insonlarni qarasangiz tog'utlarni xususan yurgan kayfiyatini yani ana shu chiroyli kiyimni kiygandan keyin odam o'zini boshqacha hisoblab qoladi yurganda oyoqlarini yerlarga tepib tepib ya'ni o'zini xuddiki yerni teshibyuborayotgandek qilib his qilib yuradi dimog'ini ko'tarib xuddiki osmonga tegayotgandek his qiladi olloh azirja aytyaptiki o'zingcha shunaqa qilib yurib qolding keyin odam holatiga men seni keltirganimdan keyin molni jamlading va birovlarni haqqini bermading ha keyin ruhing bo'g'zingga tiqilganda sadaqa qilaman deb qolding qayerdan endi sadaqa vaqti degan bor yo'q insonni hayotdagi holi mana shu mana avval shirimshiq nutaydi endi odam bo'lib olib birdaniga manmansirab qoladi mol dunyo jamlaydi birovlarga haqqini bermaydi keyin o'laman degan holatga kelganda ruhi bo'g'ziga tiqilib endi yaxshilik qilaman deb qoladi endi qanday yaxshilik qilasan degan inson demak o'zligini tanisa unda manmanlik kibr yo'qoladi shuing uchun ham xullas alloh taolo kofirlarga o'zligini eslatyapti kalla bekor aytibdizlar sizlar jannatga kiraman deb ya'lamun biz ularga o'zlari bilgan narsadan ularni yaratganmiz maqsadimiz qisqasi birinchi mana surani qismidagi oyatda aytganimizdek bu jannatga kirish sizlarni orzu havasing bilan xom hayollaring bilan ham bo'lmaydi va <laughs> ahli kitoblarni orzu havasi xom hayol bilan ham bo'lmaydi <laughs> <laughs> Kim, kim agar yomonlik qilsa albatta u jazolanadi va ollohdan boshqa o'ziga valiy va wa nusrat beruvchi topmaydi kim kira jannatga kiradi kim mo'min holida solih amallarni qilsagina ana o'shalar jannatga kiradilar va ularga zarracha zulm qilinmaydi keyingi oyatda olloh taolo aytadi yo'q ya'ni yuqoridagi gaplari bekor ularni qasam ichaman deyapti olloh uqsimu bu yuqoridagi laga bog'liq emas la yuqoridagi gaplarga raddiya kofirlarni gaplariga ya'ni bekor yana bir marta bo'lishi mumkin emas amalsiz u mana bu yerda bo'lishi kerak deb jannatga kirib ketishlik bekor aytdilar mashiqlaru mag'rublarni robbisiga qasam ichaman olloh o'ziga qasam ichyapti ya'ni qodirun albatta biz qasamki qodirmiz nimaga ulardan yaxshilarini ularni o'rniga almashtirib qo'yishlikka mana bu endi ollohni istibdol qonuni dars avvalda aytganimizdek agar bosh tortsanglar amal qilishdan o'zlaringcha ollohga bir zarar berib qo'yaman deb o'ylamanglar ollohga kerak emassizlar sizlarga olloh kerak agar bosh tortsanglar shunday sizlardan boshqani o'rnilaringga almashtirib qo'yamiz biz qodirmiz deyapti olloh mashriqlaru mag'rubni robbisi ekanligiga qasam ichyapti endi bu oyatni tafsilotiga kirishishdan avval bir nuqtaga tanbeh berishimiz kerak mana al mag'riz surasida alloh taolo o'zini mashriqlar va mag'riblar robbisi deydi ko'plik suratida keltiradi mashriqlar va mag'riblar ammo muzzammil surasida bo'lsa robbil mashriqi val mag'ribi la ilaha deb kelganda mashriq va mag'ribning robbisi Yani, ya'ni birlik, birlik suratida kelgan bitta mashriq bitta mag'rib mag'ribdebkea endi uchinchi bir oyatda ar rohman surasida robbul mashrii va robbul mag'riban deb keladi ikki mashriqning robbisi u olloh va ikki mag'ribning robbisi deb keladi nimaga bunday ba'zi befarosatlar mana shunda qur'on basbasiga teskari kelib yotdi deb chiqadi kallasidagi teskarilikdan bir oyatda mashriqni bitta mag'ribni bitta desa bir oyatda mashriq ham ikkita mag'rib ham ikkita deydi bir oyatda mashriqlaru mag'riblar deydi ya'ni ko'p deydi va mag'rubni qaysi biri to'g'ri de deydi bu seni beparosatligingdan hammasini o'zini o'rni bor aslida sharq tomon e'tibordan qarasak bitta masalan sharq tomoni deyiladi quyosh chiqar tomon <garp> tushundi, de den, Meslian, bosa, g'arb ham xuddi shunday taraf e'tibordan qarasak bunday xaritadan g'arb bir tomon masalan o'ng tomon sharq bo'lsa xaritani olib qarasangiz chap tomon g'arb bo'ladi xaritani qo'lingizga olingda qarang o'ng tomon sharq bo'ladi chap tomon esa g'arb bo'ladi mana shu e'tibordan bir tomon e'tiboridan bir oyatda sharqni ham bitta deb kelgan g'arbni ham bitta deb kelgan lekin ma'lumki quyoshni kuzatgan inson yaxshi biladi quyosh quyosh chiqayotgan taraf o'zi sharq deyilgan ya'ni hech qachon qishda yozda bir xil joydan chiqmaydi mana yozda quyosh boshqa tomondan chiqib boshqa tomonga botadi qishda boshqa tomondan chiqib boshqa tomonga botadi shuning uchun ham havo soviydi qishda yozda esa isiydi chiqish joyi ham boshqa demak yozda va botish joyi ham boshqa yozda qishda ham xuddi shunday chiqish joyi boshqa quyoshni botish joyi ham boshqa demak qish va yozdagi quyoshni chiqish va botish joylariga e'tibordan qarasak ikki fasl e'tiboridan ikkita mashriq bor ikkita mag'rib bor yozda va qishda quyoshni chiqadigan ikki sharqi bor va yozda va qishda quyoshni botadigan ikki g'arbi bor ana shu oyat demak robbul mashriqayni val mag'ribayn degani ikki mashriq egasi olloh va ikki mag'rib egasi endi hop ko'plik nima uchun endi quyosh o'sha yozdagi mashriqi va qishdagi mashriqi yoki yozdagi mag'ribi qishdagi mag'ribiga borish uchun u birdaniga yoz kelsa yoqda paydo bo'lib qolib qish kelsa bu yoqda paydo bo'lib qolmaydi bir yilda qamariy hisob bilan qarasak uch yuz oltmish kun bo'lsa uch yuz oltmish kunda har kunida bitta bittadan joyi sekin sekin siljib boradi quyosh chiqish joyi buni masalan geografiya ilmida qarasangiz yaxshi tushunasiz har kuniga bitta bittadan quyosh chiqish joyi siljib boradi masalan shimoldan janubga qarab ya'ni tepadan pastga qarab yoki pastdan tepaga qarab janubdan shimolga qarab xuddi shunday botish joyi ham quyosh siljib boradi tepadan pastga qarab ya'ni shimoldan janubga qarab yoki pastdan tepaga qarab ya'ni janubdan shimolga qarab ana shu e'tibordan quyosh bir yil mobaynida uch yuz oltmishta chiqish joyi bor quyoshni uch yuz oltmishta joydan o'tadi chiqishlik uchun botishda ham xuddi shunday uch yuz oltmish xil joyga botadi quyosh masalan tasavvur qiling bir sahro yerda o'tiringda bir yil bir kuzatuv kamerasi qo'yib qo'ying quyoshni chiqish joyiga va botish joyiga qarasangiz santimetr santimetrdan quyosh chiqish joyi siljib siljib boradi shimoldan janubga qarab yoki janubdan shimolga qarab botish joyi ham xuddi shunday shimoldan janubga qarab yoki janubdan shimolga qarab qish yozligiga qarab siljib boradi toki yuqorida aytgandek yozdagi mashriqqa yozdagi mag'ribga yetib borish kerak yoki qishdagi mashriqqa va qizdagi qishdagi mag'ribga yetib borishligi kerak siljib siljib boradi bu tafsirni kimdir hozir geografiya o'tyapmiz biz demasi ibn abos roziyallohu anhu aytganlar mana shu oyatlar tafsirida ibn nabos roziyalloana kelgan bu tafsir quoshni uch yuz oltmishta mashriqi bor deganlar uch yuz oltmishta mag'ribi bor mana shundan tasavvur qilasizki ibn abbos roziyallohu anhu qanaqangi darajada qur'onni ilmiy tushunganlar yanada soddalashtiraman masalani bugungi kunda masalan geografiya ilmida maktabda ko'p eshitgan gapimiz bor shimol janub va yoki sharq g'arb deyilsa keyin yana bitta istiloh bor masalan shimoli sharq degan istiloh yoki janubi sharq yoki shimoli g'arb yoki janubiy g'arb degan istiloh bor nima degani yeah, shu shimoliy sharq masalan shimoliy sharq degani asli sharq tomondada lekin o'shani shimol tomoniga moyil degani o'sha sharqni shimol tomoniga moyil masalan bugungi kunda uh, koreya davlati qayerda joylashgan desa geografiyada nima deyilnadi yer yuzini shimoliy sharqiy qismida joylashgan hop avstraliya davlati qayerda joylashgan xaritada mana qarang avstraliya qit'asi avstraliya qit'asi u ham shimol sharq tomonda quyosh chiqar tomonda lekin sharqni qayerda sharqni janubi sharqda janubida amerika qit'asi qayerda joylashgan g'arbda joylashgan ho'p amerikani ham ikki xil qit'asi bor shimoliy amerika bor janubiy amerika bor ikkalasi ham lekin g'arbda ana shuni nima deyiladi shimoli g'arb va janubi g'arb deyiladi shimoli g'arb va janubi g'arb deyiladi ya'ni g'arbni shimoliy tomoni g'arbni janubiy tomoni ya'ni tepaga tomoni va pastga tomoni ana shu hozir robbul mashariqi mag'arib degani mashiqlaru mag'riblar robbisi shimolni deysanmi yoki janubni deysanmi sharqni deysanmi g'arbni deysanmi shimoli sharqni deysanmi janubi sharqni deysanmi shimoli janub shimoli g'arbni deysanmi yoki janubi g'arbni deysanmi qanaqangi uslubda bir joyni topgin mashariqi val hammasini robbisi olloh endi shuning uchun ham aytamiz ko'z ko'r bo'lsa quyoshda ne ayb uni ko'rolmayotgan bo'lsa bugungi kunda befarosatlarga ham aytiladigan gap shu qur'onni kelib mana oyatda bitta sharx deydi mana oyatda bitta g'arb deydi mana oyatda ikkita sharh de deydi mana oyatda uchta sharh de deydi mana oyatda o'nta sharq yuzta shar de deydi mana oyatda yuzta de g'arb deydi qaysi biri to'g'ri buni desa hammasi to'g'ri endi o'zi shunday tilla topgan odamdek do'pisi osmonga otadi sen de, ebsen, bula, deydi qochyapsan qanday qilib hammasi to'g'ri bo'ladi deydi bugun geografiya o'qimaganmisan yuqoridagi gaplarni hammasi to'g'rimi janubi sharq shimoli sharq janubi g'arb shimoli g'arb degan gaplar yo noto'g'rimi bir biriga teskarimi bular hech qanaqa bir biriga teskari emas shuning uchun ham qur'onni tushunishlik uchun ilmiy fahm juda yam muhim ya'ni dunyoviy ilmiy fahmni nazarda tutyapman o'rgatish kerak shuning uchun ham buni bolalarga faol bilimlarga bo'lmasam mana shunaqangi bitta beparosat oldida tili qisiq bo'lib qoladi odamni qur'on bir biriga teskari kelyapti degan joyda yuqoridagi tafsir ibn abbos anhu dan kelgan tafsirda 360 ta oltmishta quyoshni mashriqi va 360 ta mag'ribi bor degan tafsir de, de imom de Tabari keltirganlar buni Fala uqsimu bi robbil mashariqi wal qodirun. Yo'q, ularni gaplari kofirlar bekor uqsimu dedi Alloh, men qasam ichaman Mashriqlar va mag'riblarning robbisiga albatta biz qodirdirmiz Ala minhum. ulardan yaxshirog'ini ularni o'rniga almashtirib qo'yishlikdan qodirmiz va biz masbuqlardan emasmiz masbuq ya'ni ma'juz ojiz qoldiriladigan zot emasmiz ollohni qochib bo'lmaydi aylantirib o'tib bo'lmaydi alloh taoloni qudratini ollohni ojiz qoldirib ollohdan o'zib ketib bo'lmaydi ana shu masbuqin degani biz unaqangi o'zib ketilinib orqada qolib ketadigan zot emasmiz bu oyatni ikki xil tafsiri bor birinchisi yuqorida aytganimizdek ollohni istibdolik qonuniga ishora agar sizlar amal qilmasanglar olloh hech sizlarga qarab qolgan joyi yo'q shundoq o'rninlaringga boshqalarni olib ok keladi bu juda yam xatar istibdol mana buni tasdig'ini qarang agar inson bugun da'vatda yurgan bo'lsa yoki jihodda yurgan bo'lsa olloh unga topshirgan shu omonatni ado qilmasa oradan yigirma yil o'tadi ko'rasiz shundoq bu odamlardan olib qo'yilganda boshqa bir hech kimni tushiga ham kirmagan odamga berilgan bo'ladi u o'ziga o'zi mahliyo bo'lib qolib ketavergan menda ana shunaqa katta bir ollohni nazari tushgan menga ilm bergan yoki menga katta bir imkoniyat bergan jihod qilishga tavfiq bergan deb o'ziga o'zi mahliyo bo'lib qolib ketaveradi lekin qarasa maydondan chiqib qolgan maydonga xizmat qilishga olloh boshqa odamlarni olib kelgan bu istibdol ana shu olloh oyatda aytyaptiki biz qodirmiz xohlasak shundoq sizlarni o'rnlaringga boshqa amal qiladigan zotlarni olib kelib qo'yishlikka alloh taolo boshqa bir oyatda aytadi aytadianom surasida keladi bu oyat agar bular bu qur'onga kofir bo'layotgan bo'lsa hech bu ollohga zarar bermaydi biz shunday qavmlarga topshirganmizki bu kitobni ya'ni ular unga hech kofir emas yani shunday zotlarni olib kelamizki hech kofir bo'lmaydilar degandek agar bosh tortsanglar shunday boshqa odamlarni olib kelib qo'yadi sizlarga o'xshagan bo'lmaydi ular yoki yana bir boshqa oyatda olloh taolo istebdol qonuniga ishora qiladikim sizlarda agar bu dinidan qaytsa allohga zarar bermaydi olloh shunday qavmlarni olib keladiki o'zi ularni <usul> yaxshi ko'radi ular ham ollohni yaxshi ko'radigan ana shunday qavmlarni olib keladi xullas oyatni birinchi tafsir mana shunday oyatni ikkinchi tafsiri ham bor bu tafsirki biz sizlarni qiyomatda hozirgi jasadlaringdanda yaxshi barkamol suratda tiriltirishga ham qodirmiz bu chirib ketsak yo'qolib ketamiz deb o'ylamanglar chunki alloh taolo oyatda aytganidek bala ala banana inson biz uni suyaklarini olmaymiz deb o'ylaydimi yo'q balki biz uni barmog'ini uchigacha tep tekis qilib qiyomatda qayta tiriltirishga qodirmiz degan shuning uchun bugun jasadi hattoki qiymalab tashlangan odam ham qiyomatda bus butun bo'lib tiriladi bugun mana inson xatna qilingan qiyomatda xatna qilinmagan holda tiriladi ikkinchi tafsir bo'yicha oyatni biz sizlarni qodirmiz hozirgi hollaringdan yaxshiroq holda kerak bo'lsa qiyomatda qayta tiriltirishga ya'ni jasadlaringni komilroq sur'atda tiriltirishga qodirmiz biz degan ma'no keyingi oyatda alloh taolo aytadi fazarhum ularni shuning uchun qo'ying ularga ya'ni kuyunmang ar ularni qo'ying ular sho'ng'isinlar botillariga o'ynab kulsinlar toki ularga va'da qilingan kunga yo'liqqunlariga qadar bu oyatda ham ikki xil kıl tafsir qilinishi mumkin birinchisi ularni qo'ying o'z holiga deganda de, ularga urush qilmang degan ma'noda tushunsak bu tafsirga ko'ra bu oyat mansuh bo'lgan bo'ladi mujohid rahimullohdan kelganda mana shu tafsir bo'yicha bu oyatni mansuh deganlar ya'ni teginmang ularga qiyomat bor degan ma'no mansuh oyati sayf bilan tovba surasining oyati bilan tovba surasini oyatiki f oyati qayerda topsanglar kofirlarni o'ldiringlar qo'ying ularni o'z holiga emas bu bekor bo'lgan oyat bu bu tafsir bo'yicha shunaqa ma'no chiqadi endi ikkinchi tafsir bo'yicha esa oyatni mansuh bo'lgan ya'ni bekor bo'lgan deyishga hojat qolmaydi ikkinchi tafsir ularni qo'ying o'z holiga deganda bu o'ldirish masalasi gapirilmayapti bu <gör> yerda <puppy> rasululloh sallallohu alayhi vasallamga tasalli berilyapti qo'ying o'zingizni qiynamang bularga kuyunmang afsus chekib o'zingizni halok qilmang qilmangolloh oyatda aytgandek nafsingizni endi hasrat chekib o'zinizni qiynab qo'ymang bularga qayg'urib yoki mana muzzammil surasida o'tdik alloh taolo oyatda aytdi qo'yib bering menga bu gaplarni yolg'onga chiqarayotganlarni dedi ne'matga botganlarni qo'yib bering dedi yoki muddasiy surasidaqo'yib bering menga men o'zim yakka yaratganman uni o'zim uni jazosini beraman dedi mana shunga o'xshagan ma'no nazarda tutilayotgan bo'ladi mana yani, xuddi shunga o'xshagan oyat tur surasida ham keladi olloh taolo aytadi qo'ying ularni halok bo'laydigan kuniga qadar ularga kuyinmang o'shanda olloh ularni jazosini beradi bu tafsir bo'yicha oyat mansuh bo'lmaydi ibn j h shunday deganlar ya'ni mansuh emas suratda tushunish ham mumkin oyatni modomiki oyatda ikki xil tafsir bormi hech kim kelib bu yerda bir tafsirni olib olib ikkinchi tafsirni noto'g'ri deyishga haqqi yo'q shuni bilib oling chunki oyat ikkalasini ham ko'taradi agar oyatda hozir jihod nazarda tutilyapti desak albatta bu oyat mansuf bo'lgan ya'ni jihod qilmang ularga degan buyruq bu hozir mansub bo'lgan keyinchalik jihod qiling degan tavba sarasida mana agar oyatdan rasululloh alayhi vasallamga tasalli qayg'urmang unaqangi darajada bularga degan ma'no nazarda tutingan bo'lsa bu mansuf bo'lmaydi tasalli mansuf bo'lmaydi qiyomatgacha hammaga tasalli beriladi bu faqat 'sha kofirlarga jihod qilish imkonsiz bo'lib turgan paytida tasalli bo'ladi fa yahudu o'yin kulgi qilib ozroq maishat qilib qolsinlar alloh taolo zumar surasida aytgandek qul tamatta bi kufrika innaka min aytganidekdi ayting ozroq kufring bilan maishat qilib qolgan sen jahannam ashoblaridansan yahudu qur'onda ko'p keladi hoa yahudu sho'ng'ish o'zimizni o'zbek tilida ham bu ma'noni ifoda qiladigan so'zlar bor masalan hauz deydi havuz nima degani havuz bassin degani shunga o'xshagan narsa inson o'sha havuzni ichida tursa qanaqa holda turadi birinchidan hamma yog'i o'sha suvga ko'milgan dunyoga botgan odamni olloh taolo ana shuni uchun sho'ng'igan deb gapiradi yahud sho'ng'isin dunyosiga deydi lekin bu yerda bir xatar bor ko'pchilik shunga e'tibor qilmaydi suvga sho'ng'igan odam oyog'i yerdan uzilgan odam to'g'rimi suvga sho'ng'igan odamga eng katta jazo nima bir odam tasavvur qiling oyog'i yerga tegmayapti hovuzda endi u odam suzishni bilmaydi eng katta jazo nima shunga shundoq qo'yib qo'ying o'zi o'ladi besh daqiqa turar o'n daqiqa turar qo'yib <gülp> qo'ying o'zi o'ladi hozir chiqolmay u uni boshqa jazo berish hojati yo'q unga dunyoga botib yotgan odamni dunyoga botgan deganda ya'ni dinsiz holatda botilga sho'ng'igan odamni alloh taolo ana shu uchun yahudu deb keltiradi sho'ng'igan unga eng katta jazo qo'yib qo'ying o'zi cho'kib u yahudu qo'ying sho'ng'isin u vabu o'ynasin suvida sho'ng'ib o'ynasin hozir cho'kib o'ladi o'zi deydi <hattâ> ularga va'da qilingan kunga yo'l qullariga qadar ozroq o'sha yerda mana o'ynasinlar baribir oxir oqibat cho'kib o'ladilar chunki bular suvda turibdilar ya'ni ya'niu kunda ular ajdas ya'ni qubur qabrlaridan shoshilib chiqib keladilar xuddiki ular marraga qarab yugurayotgandek chiqib keladilar bu oyatni ham ikki xil tafsir tafsiri bor birinchi tafsiri hozir aytganimizdek mana musobaqa yugurish musobaqasi o'tkaziladi qarasangz yugurish musobaqasiga start berilganda haligi odamlarni ko'rasiz shu marraga qadar hech narsaga parvo qilmay yuguradi joni chiqqidek bo'lib yuguradi shu start berilgandan o'zini uloqtirib yuguradi marraga qarab marra ya'ni masalan bir chiziq qo'yilngan yoki bir belgi qo'yilingan alomat ana shu nusub degani birinchi tafsirda de. ular belgiga qarab yugurgan musobaqachilardek qiyomatda inson qabridan chiqib kelsa o'zi ixtiyorsiz yugura boshlaydi shunday qabr yoriladida inson otilib chiqib qabrni ichidan yugura boshlaydi nega yuguryapti o'zi ham bilmaydi buni misoli xuddiki mana dengizda qarasangiz dengizni qirg'og'iga toshbaqalar tuxum tug'ib ketadi toshbaqachalar tuxumni yorib chiqqandan keyin shunday yorib chiqqan zahoti tabiiy uni fitratida shunaqangi narsa o'rnashtirilgan dengizga qarab yugura boshlaydi hech narsa uni to'xtatib qololmaydi haligi to'lqinlarni ko'rasiz gohida shunday ularni yuvib tashlaydi qirg'oqqa yana ori tashlaydi yo'q baribir yana ular dengizga qarab otilib yugura boshlaydi qiyomatda inson qabridan chiqqan holati ham xuddi shunga o'xshaydi shunday gur yorilgan tuxumdan chiqqandek odam chiqqan yuguryapti xuddiki <hut> bir marraga qarab yugurayotgandek toshbaqalar dengizga yugurgandek nimaga yuguryapti o'zi ham bilmaydi odam bu u qabrni dahshatidan qochgandan masalan qorong'i kechada bir alvasini ko'rib qolsa odam qanaqa yuguradi qayerga yugurayotganini o'zi ham bilmaydi lekin yuguradi ular qabrdan chiqqanda ana shunaqangi dahshatdan yuguradi chiqib qabrdan chiqqanda o'ylaydiki endi qutuldim shekilli qabrdan deydi lekin ozroq o'pkasini bosgandan keyin qarasa mahsharga tutilgan bo'ladi ana shu uchun qabridan yuguradi ular tura solib bu kofirlar mo'min yugurmaydi qabrdan turib chunki mo'min dunyoda yugurgan ollohni yo'lida yugurgan odam qiyomatda yugurmaydi shuni bilib oling agar bu dunyoda dangasa bo'lsangiz yugurmasangiz qiyomatda ko'p yugurasiz charchaysiz mo'minlar qiyomatda xotirjam bo'ladi ular hadaksirab har yoqqa talvasaga tushib yugurib yurmaydi ya'ni o'zimizda aytgandek oyog'i kuygan tovuqdek yuguryapti deydi ya'ni <laughs> bu nimadan kinoya inson qattiq g'amga tushganidan kinoya yugurishligi o'zini qo'yarga joy top olmaydi o'tira olmaydi qiyomatda mo'min unaqa holda bo'lmaydi bo'lsa ham qiyomatni avvalida shunday holda bo'ladi lekin unga tezda kelib tasalli bildiriladi baloakalar tomonidan ular xotirjam bo'ladi sizlar qo'rqmanglar deb ularni xotirjam qilinadi demak bugun tanlang xohlang dunyoda yuguring olloh yo'lida qiyomatda xotirjamsiz o'shanda dunyoda xotirjam bo'ling ertaga yugurasiz bu tayin hukm o'zgarmas ollohni qadari bu oyatning birinchi tafsiri shunga binoan yuqorida mavzu avvalimizda aytganimizdek qomar surasida olloh taolo ulardan yuz o'giring u qiyomat kunida ularni chaqiruvchi yomon narsaga chaqiradi ya'ni qabridan chaqirganda ularni azobga chaqirilinadi ular bo'lsa qutuldik go'rdan deb yugurib chiqib keladilar lekin qarasalar undan battariga yomoniga tutilgan bo'ladilar an ko'zlari qo'rquvda min al ajdasi muntashir ular go'rilaridan chiqib kelganda har tomonga qarab tarqalgan chigirtkalardek chiqib keladilar degan ila da ularni chaqirgan chaqiruvchiga qarab yugura boshlaydilar bo'yin cho'zib xuddiki marraga yuguruvchilar yurgandek mana shu yerda ham qarang chigirtkaga o'xshatyapti olloh chigirtkalar ham tuxumdan chiqqandan ucha boshlaydi qayerga uchyapti nima qilyapti bilmaydi uchish kerak uchadi faqat qiyomatda gurdan chiqqan odamlar ham ana shunday bo'lib chiqib keladilar oyatni ikkinchi tafsiri degani ular butlariga yugurganidek dunyoda qiyomatda ham o'sha butlariga qarab yuguradilar olloh tomonidan jazo b nusubni ikkinchi ma'nosi butlar ma'nosi bor bu. dunyoda mushruklar boshiga nima muammo kelsa butga qarab chopgan bugungi kunda ham xuddi shunday boshiga bir dard kelsa muammo kelsa birdan palonchani go'riga qarab chopadi palonchani ruhiga qarab chopadi ana shunaqa odamlar qiyomatda ham o'shalarga qarab chopadi lekin ular undan qochadi alloh taolo oyatda aytganidek u qiyomat kunida hamma odamlarni o'zlarini imomi bilan chaqiramiz deydi tog'utparastlar tog'utni oldiga qarab yuguradi oyoqlari o'ziga bo'ysunmaydi bormayman desa ham oyog'ingga qarab yuguradi alloh taolo qiyomatda aytadi kim dunyoda nimaga sig'ingan bo'lsa o'shani borib etagidan tutsin o'shanga ergashsin deydi toshga sig'ingan toshga ketadi daraxtga sig'ingan daraxtga ketadi kim nimaga sig'ingan bo'lsa o'shanga ketadi xristianlar xochga ketadi faqat mo'minlar ollohga sig'inganlargina qoladi deganlar ikkinchi ma'nosi oyatni ikkinchi tafsiri mana shu ma'noda ular u kunda butlariga qarab yugurib go'rdan tirilib chiqadilar istamasalar ham oyoqlari ularni o'shanga qaratib yugurtira boshlaydi ko'zlari qo'rquvga to'la qomar surasida aytgandek xushshan ko'zlari qo'rquvga to'la mana bu dunyoda ham xuddi shunday dunyoda bugun ko'zi qo'rquvda bo'lgan odam oxiratda ko'zi xotirjam dunyoda ko'zi qo'rqmagan odam oxiratda ko'zi qo'rquvga to'la bo'ladi tahaq ularni xorlik qurshab olgan dunyoda mo'minligi uchun hokisor bo'lgan oyoq osti bo'lgan odam oxiratda oyoq osti bo'lmaydi dunyoda ollohni yo'liga qarshi chiqib aziz bo'laman degan odam u yoqda xorlik uni mana a har tomondan qurshagan bu qonunlar hammasi bir xil dunyoda nimani qilsa odam oxiratda o'shani ziddiini qiladi ular dunyoda xotirjam bo'lgan shuning uchun ham qiyomatda ularni xorlik hamma tomondan qo'shab olgan xorlik ularni qamrab olgan mana shu ularga va'da qilingan kun edi qarasangiz sura yana avvaliga qaytdi surani avvali mavzulari nimadan boshlangan Ayetlar, sa ilum bi Surauce, sura avvalidagi oyatlar so'rovchi voqe bo'luvchi azobni so'radi degan mavzudan boshlangandi ya'ni qiyomat haqida oxirini qarang surani yana shu mavzuga qaytib keldi mana shu o'sha sizlar so'ragan sizlarga va'da qilingan kundir buni roddul ajz ila sadr deyiladi hmm. mavzuni oxirini xulosa bu gaplardan deb yana avvalgi mavzuga bog'lash deyiladi qur'on kofirlarga qiyomatni tushuntirish uchun qiyomat haqida sura tushiryaptida alloh taolo ya'ni sura tushiryaptida va keyin shuni asnosida ko'p voqealarni tahlili qilinib yana oxirida mavzu nazardan chetda qolmasligi uchun yana asosiy mavzuga qaytilyapti o'zi mavzuyimiz qiyomat haqida edi mana shu bo'ladi ularga va'da qilingan kun qiyomat deb sura yakunlandi albatta bu surada tafsilotlar bundanda ko'p biz faqat shuni ma'qul deb topganimiznigina de bu yerda ixtiyor qilib gapirdik keyingi darsimizda inshaalloh al haqqo surasining tafsiridan davom ettiramiz subhav bhadishadu alla illah ilan